Kamida 1000 dollar pulli bo'lsa, telefon qilsanglar, variantga ham chiqarar ekan oyiga 100 dollardan. Oldin bozor so'radimi o'zi? 2400 ga berman. 2400 ga berilmadi. 2700 bo'lish. 2700 akalar bo'lishi ekan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizning mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon moshina bozoridan, Matiz avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2010 yil, 500 ming yurgan oq rangdagi Best avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas gazlari, akalar, bor ekan. Moshina motor holatini o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Videoga maksimal layk bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib yuboramiz. Balonlarga kelsak, balonlarimiz, akalar, yaxshi holatda ekan. И saloni линолеум, коврик, чехол, salon holatlari, rullarimiz multi rullargacha o'rnatilib, akalar, Merc deflektorlargacha taqib qo'yilgan ekan. Xullas, mana mashinamiz salondan ko'rinishi. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yog'idan ham bir qator ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan bagajimiz, akalar, choklari, avtomobilimiz bir yog'idan, bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi va, akalar, bu yog'ini ham chok holatlarini o'zinglar ham ko'rishinglar mumkin. Mashinani orqadan bir qator видоха si. Aka, motor ходовой lari qanaqa ekan? Hamma yoq joyidan keyin. Yaxshi, motorda расход yo'q a? Yo'q, расход yo'q. Ходовой da ishchi? Yo'q, unda ham ish aka. Ходовой da ham ishi, akalar, yo'q ekan. Краска kaltaklari? Крыло bilan kapotda bor aka. Qaysi Ikkala крыло bilan oldi kapotda ham. Ikkita крыло, oldi kapot. Усилитель eshilganmi, eshilmaganmi? Yo'q, усилитель almashgan ekan. Усилитель almashgan a? Qayerda mashinasi, aka? Jalaquduq aka. Jalaquduqda mashinasi. Narxini qancha deyapsiz? Kam bor deyapmiz aka. 3000 kami bor a? Savdosi bo'ldimi, yo'qmi, aka? Bo'ldi, aka. Qancha qilishdi? 2200, eng oxirgisi 2,5 bo'ldi, kamiga bermadi hozir. Потолок 2,5 ming bo'ldi. Ha. 2,5 mingga, akalar, berilmabdi. Variant barter bank yo'llari bormi, aka? Ha, variantlarimiz ham bor, 3 oygacha bankka qilib beraveramiz. O'zimiz nomimizda. Aha. Variantga kami qancha pullar bo'lsa, telefon qilishsin qo'llarida? Qo'ldashda zardash 1000 bo'ladi endi. Eng kami 1000 a? Eng kamida, akalar, 1000 pullar bo'lsa, telefon 3 oyga qilsanglar. variantga qilib beramiz. 3 oyga variantga chiqaveradi. 3 oydan ular o'tmasligi kerak ekan. Telefon nomeringiz? 91 91 606 57 01. 57 01 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, qora rangdagi Matiz. Mashinamiz 2011, 223 ming yurgan. Xullas, qora rangda MX avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, filtrlar, gazlari, akalar, bor ekan. Hozir bunisini sekin eplab tushirib qo'yamiz, mana bemalol ko'rsatamiz motor holatlari. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta yangi balon taqilgan, ko'rikda chiroyli согатский largacha, akalar, taqib qo'yilgan ekan. Salon qismiga kelsak, линолеум yo'q, коврик lari, чехол lari, salon holatlari, akalar, mana chiroyli qilib monitorlargacha taqib qo'yishgan ekan. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. Akalar, bozorda taqa bo'lyapti, yangi чехол lar taqilgan. И bagaj qismiga kelsak, temir metan, xullas, kolonkalargacha taqib, xullas, qaralgan, akalar, qaralib minilgan moshina ekan. И bagajimiz choklari, и bu yoqdan ham chok holatda. Qochib turing. Mashinani orqadan видоха si. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Yo'q, hamma yo'q, zo'r, расход i yo'q. Motor расход yo'q, ходовой lari ham, akalar, yaxshi ekan. To'rtta yangi balongacha taqib, ko'ryapsizlar, akalar, chiroyli согатский largacha, akalar, qo'yilgan. Xullas, mashinamizni mana bu yoqdan ko'rinishi. Aka, краска sini toza dedingiz a? Краска si, akalar, toza ekan. Narxichi? Narxi 3600 da o'tib 3600 kami bor. Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? So'rayapti. Qancha qilish sizda bo'lmasa? 32, 32,5 berdi, bermadi. 3250 ga berilmadi. Ha, variant barter bank? Variant qilib beraveramiz. Variantga chiqaveradi. Chiqaveradi. Qancha pullar bo'lsa, telefon qilsin qo'llar. 1,5 ming, 2000 puli bo'lsa qilamiz. Eng kamida, akalar, 1,5 ming pullar bo'lsa, telefon qilsanglar, xullas, 6 oygacha variantga ham chiqaverar ekan. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik 163 47 77. 47 77 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz 95 цвет dagi Matiz. Akalar, mashinamiz 2009 yil, tabloda 275 ming yurgan turibdi. Egalari ham, akalar, halol o'zini yurgani deyishyapti. Motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, gazlari bor. И mana motor holatini o'zinglar ham ko'rib turibsizlar, akalar. Balonlari, ikkinchi balonlarimiz to'rtta yangi balongacha taqilgan. Xullas, balon holatlari ham, akalar, чётко ekan. И saloni Linonin коврик, чехол, salon holatlari 275 ming tabloda turibdi, egalari aytishi bo'yicha. Xullas, o'zini halol yurgani deyishyapti. Orqa oynalar тонировка bo'lgan, чехол lar ham yangi чехол largacha taqilgan. Bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib yuboramiz. Mashinamiz mana hozir bagajni sekin ochib, bagaj holatlarini ham bozorlarni ko'rsatib ketamiz. Temir meta и mana choklari. Xullas, akalar, hamma yoq заводской deyapti. Zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, так как есть так turibdi. Motor ходовой lar qanaqa, aka? Motorni bir marta ochib qo'ydim, bir yil oldi. Motor qilinganiga bir yil bo'libdi. Xullas, motorda расход yo'q ekan, akalar. Ходовой lari ham yaxshi, ходовой lari ham. Заводской hamma yo'q. Hamma yo'g'i, akalar, zavodga ular turibdi. Balonlarni ham ko'ryapsiz, akalar, yangi balonlargacha taqib. Xullas, mashinani minishga tayyor qilib qo'yishgan akalarimiz. Qayerda mashinasi ekan? Oltinko'lda mashinasi. Краска sini toza deyapsiz, adashmasam. Краска si, akalar, toza ekan. Narxichi buni? 2700 dollarga sotamiz, sunnatiga o'tib bera olamiz, mayli. 2700, sunnatiga mayli o'tib beraveramiz deyishyapti. Savdosi ham bo'ldimi? Bozor so'radimi o'zi? 2400 ga bermaydi. 2400 ga berilmadi. Variant barter bank yo'llarichi? Barter boru, bank ham qilib yubora olamizu, variantga bermayman. Ha, variantga chiqmaydi, bank qilib olsanglar bo'laveradi. Barter degan moshlarga ekan. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 202. 202. 73 0. 7300 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Soat yili 10 midi, 9 midi? 9, 275 ming yurgan, краска lari toza, akalar. 2700, 2700 oz moz kami bor deyishyapti. Bir qo'l minilgan mashina ekan, akalar, Matizda. Xullas, tayyor minaman degan akalarga ular tayyor qilib qo'yilgan, краска si ham toza ekan. Bemalol telefon qilib gaplashib, xullas, bosib oladigan joy ekan. Narxini 2700 oz moz kami bor deyishdi. Navbatdagi avtomobilimiz стальной цвет dagi, akalar, Best mashinamiz 2010 yil, 259 ming yurgan ekan. Стальной цвет da avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari, konditsioner bor ekan. Konditsioner ishlaydimi, uka? Ishlaydi. Konditsionerlari, akalar, ishlab turibdi ekan. Balonlariga kelsak, balonlarimiz ham to'rtta yangi balongacha taqilgan. Xullas, balon holatlari yaxshi. Avtomobilimiz salon linoni yo'q, коврик lari, чехол lari, akalar, salon holatlari ko'ryapsizlar, akalar. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, obuna bo'lib qo'yamiz, akalar. Mashinani orqadan ko'rinishi. Motor ходовой lari qanaqa, uka? Motor ходовой larda umuman расход yo'q, mashinani kaltagi yo'q, потолок dan bu yoq освежить bo'lgan, xolos. Ha, akalar, motorda расход yo'q deyishyapti. Ходовой lari ham yaxshi. Ходовой da ham ishi yo'q, a? Yo'q. Ходовой da ham ishi yo'q. To'rtta yangi balongacha taqilgan, tomdan pasti освежить bo'lgan deyapsiz bir qatori. Tomdan past, akalar, освежить bo'lgan ekan. Yani удар kaltagi bormi, yo'qmi mashina? Удар kaltagi yo'q ekan. Bemalol olib borib ko'rsatib, tekshirib olishaveradi. Bemalol, akalar, ko'rsatib, tekshirib olaverasizlar. Qayerda mashinasi ekan bu? Marhamat. Marhamatni mashinasi. Narxini qancha deyapsiz, uka, buni? Narxini 3000 kami bor, 27 ga ham berib yuboraveramiz. 3000 kami bor, 2700 bo'lishimi, undan ham tushib beraverasizmi? 2700 bo'lish. 2700, akalar, bo'lishi ekan. O'zi bozor so'radimi? Savdosi so'radi. qancha qilishdi? 2500. 2500 ga berilmadi. Variant barter bank yo'llarichi? Har qanaqa yo'l bilan chiqadi. Chiqaveradi. Variantga kami qancha pullar bo'lsa telefon qilishsin, uka? Kami telefon qilaveradi, aka, qancha pul bo'lsa. 500 ming bilan chiqadimi? Ha, nomerini berib qo'yaman dadam bilan, 500 ming bilan chiqmasa kerak. Ha, xullas, telefon qilib, akalar, variant yo'lini endi o'zinglar bilasizlar. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 603. 603. 83 76. 83 76 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, GCB цвет dagi Matiz mashinamiz 2012 yil, 180 ming yurgan MX, aka? MX Euro. Aha, MX Euro Lux konditsioner ekan, akalar. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari. Xullas, усилитель lar, konditsionerlari bor. Konditsioner ishlaydi, aka? Balonlari, balonlarimiz to'rtta yangi balonga taqilgan. И bu yoqdan bir qator salonlar ko'rinishi. Linoleum, коврик, чехол, akalar, salon holatlari 180 ming shunaqa yurgan ekan, akam shunaqa deyishyapti. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham. Bir qator salondan akalar ko'rinishi. Bagajni ochib olmabmiz. И mana orqadan ham bir qator videosi. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz akalar. Unaganlardan, xo'p deganlardan biz ham iloji boricha, imkon boricha video olib ketyapmiz. Ko'pchilik unamaydi, bilasizlar, bozorda. Aka, motor, ходовой lari qanaqa? Motor, ходовой, korobkalari yaxshi. Motor, ходовой, korobka, ходовой. Расход i bor, hozir ozgina bir 500-600 ming расход bor. Глушитель teshilib qolibdi. Keyin anaqa motor salniga yog' qo'yib yuboribdimi shunaqa. Motor Yog' tomib qoldi. Motor salnigidan, akalar, yog' tomib qolibdi, глушитель, akalar, teshilib qolibdi. Shuni qilib olish kerak ekan, lekin to'rtta yangi bilan taqilgan, ходовой da ishlari yo'q deyishyapti. Benzinda umuman qo'yilmagan. Umuman gaz qo'yilmagan, a, umuman. Gaz ko'rmagan. Akalar, mashina gaz ko'rmagan mashina ekan, ular benzinda yurgan. Bu краска si qanaqa, aka, buni? Краска si 15% deylik. Где-то 10-15%, a? Boring, yana 20% deylik, yolg'onchi bo'lib qolmaylik. 20% akalar, краска si bor ekan. Lekin ichi yuzaki, hammasi ichiga o'tmagan. Old orqalari pechat, a? Pechat, aka. Old orqalari Почти toza mashina. Pechat ekan. Aka, narxini qancha deyapsiz, aka, buni? 3,5 mingdan o'tib beraman. 3,5 ming kami bor. Kami bor. Savdosi bo'ldimi bozor? Yo'q, So'radim. hozir aka. Endi variant, barter, bank yo'llarichi? Variantga beramiz. Variantga kami qancha pullar bo'lsa telefon qilsin, aka, qo'llarida? Variantga masalan $1000 bilan chiqadida, oyma oy $100 beraveradi. Endi akalar, xullas Oxirida lahtayni beraveradi ikkinchi oy. Akalar, xullas, $1000 bilan, eng kamida $1000 pulli bo'lsa telefon qilsanglar, variant kam chiqarar ekan oyiga $100dan. Telefon nomeringiz, aka? 91lik. 91lik. 615. 615. 86 05. 86 05 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz стальной цвет dagi Matiz mashinamiz, 2012 yil, 172 ming, a, 172 ming yurgan MX, akalar. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, filtrlar, xullas gazlari, konditsionerlari bor ekan, konditsionerlari ham, akalar, ishlab turibdi ekan. Balonlariga kelsak, balonlarimiz to'rtta balonimiz yaxshi holatda, yangi balonlargacha taqilgan ekan. И bu yoqdan salondan ko'rinishi, linonin коврик, чехол, salon holatlari, 172 ming yurgan, o'zini halol yurgan, ha, aka, halol, akalar, o'zini yurgan ekan. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan ko'rinishi. Videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Temir metallari и bagajimiz, akalar, choklari. Avtomobilimiz bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi и bagajimiz, akalar, chok holatlari. Mashinani orqadan bir qator videoxasi. Motor, ходовой lari yaxshi, xudo xohlasa, расход yo'q motorda, расход yo'q, ходовой da ishi yo'q, aka, ходовой da ham, akalar, ishi yo'q ekan. Qayerda mashinasi, aka, bu? Izboskan paytaqda mashinasi ekan. Buni краска kartalari qanaqa ekan? 20-25% bor. 20-25%cha bor yonboshlarida, u ham ishlanganga, xullas qilingan joylari bor ekan. Old orqalari pechat deyapsiz, aka, old orqalar, old orqa taylari, xullas, akalar, pechat ekan. Mashinamiz xullas yaxshi holatda. Aka, buni narxini qancha deyapmiz? Yarim kam bor deyapmiz, aka. 3,5 ming kami bor, 2800ga berilmadi. Ha, ustiga yurishsa barakasi bo'ladimi yo bermaganingizga beraverasizmi, aka? Ustiga, akalar, qo'shsanglar barakasi bo'lib ketar ekan. Variant, barter, bank yo'llarichi, aka? Faqat naqdga, faqat naqdga sotilar ekan, akalar. Ha, akalarimiz dehqon, xullas dehqondan Matiz so'ragan akalarimizga и xullas akalarimiz telefon qilib, xullas gazini bosib yuborasizlar. Dehqondan ko'pchilik mashina so'raydi. Telefon nomeringiz, aka? 50lik. 50lik. 070. 070. 70 90. 70 90 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, бордовый qizil rangdagi, xullas Matiz mashinamiz, 2008 yil ekan, akalar, adashmasam простой variantda. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, filtrlar, gazlari, akalar, bor. Mana ko'rib turibsizlar, havo isib ketyapti, boya salqinlab qoluvdi, yana isib ketdi. Balonlarga kelsak, balonlarimiz ham o'sha holatda. И saloni linoni коврик, чехол, akalar, mana salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan ko'rinishi. И mashinamiz, akalar, orqadan bir qator videoxasi. Xullas moshina bozori faqat tashqaridan, akalar, dehqonlardan olyapmiz. Moshina bozorida hali ichiga umuman kirgan yo'qmiz. Endi bilasizlar, ko'p dehqonlar shu yoqqa kiradi, akalar. Shu dehqonlardan xudo xohlasa olib, iloji boricha ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Aka, motor, ходовой lari yaxshimi? Zo'r. Ha? Yaxshi, motorda расход yo'q. Ходовой da ishichi? Ходовой da ham ishi yo'q. Ходовой da ham, akalar, ishi yo'q ekan, akalar. Qayerda mashinasi ekan? Andijonniki, shahar. Shaharda mashinasi. Краска kaltaklarichi? Краска bir ikkita detalda пятно lari bor. Bitta ikkita detalda пятно lari bor, a? Пятно si. Hatto unaqa краска si yo'q, a? Yo'q. Kaltak краска si, akalar, yo'q ekan. Narxi qancha, aka, buni? 2800, kamini qilib beramiz. 2800 kami bor. Savdosi bo'ldimi? Bozor so'radimi? Yo'q, endi. Endi? Endi. Variant barter bank yo'llarichi? Yo'q. Faqat naqdga. Mashina o'zinglardan, dehqonchilik. Mashina akalarimiz o'zlaridan, dehqonchilik ekan. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 528. 528. 27 75. 27 75. Narxni 2800 dedingiz, a? Ha. Yili 2008 midi? 2008. 2008 yili, akalar. Xullas, краска si ham yo'q ekan, eshitdinglar. Oldinqalari pechat, mashinamiz holati ham yaxshi holatda. Dehqondan akamiz o'zi minib yurgan mashinasi ekan. Telefon qilib gaplashib, xullas, bosib so'ragan joyi, mashinani holatini o'zinglar ham ko'rib turibsizlar, faqat naqdga sotilar ekan.